Xalqimizda Toshkentning tarixini yegan chumchuq Makka tog'lardan qaytib keladi deyilmiş, xazilomuz naql bor. Xazil aralashgan bo'lsa ham haq gap. Amin bo'lganmiz. Azim Toshkent azal-azaldan mintaqadagi asosiy savdo markazlaridan biri bo'lgan. Hayot qaytadi. To'abat bu yerga bir marta qadam ranjida qilgan inson takror va takror kelaveradi. Yashirib nima qildik? Ko'pchiligimiz poytaxtda yashashni, shu yerda muqim vatan qurishni orzu qilganmiz. Ammo xolva degan bilan og'iz chuchuk bo'lib qolgan emas. Toshkent propiskasi degani ko'pchilik uchun bir vaqtlar ushalmasdek tuyuladigan orzu edi. Kimdir yillar bu orzuning sarobga aylanmasligini umid qilib kutgan, yana kimdir lash-lushini ko'tarib, kindik qoni tomgan go'shasiga ravona bo'lgan. Boshqa biroq turfa qing'ir yo'llarni qidirib, umri shu savdoda o'tgan. Toshkent Respublikasi degan zardob aralash xazil gaplar chiqqani ham bor gap edi. Bir tutam umrini ayni umid bilan o'tkazganlar qancha deng. Qahramonimiz Gulbahor opa ham shugina orzusi ushalishini oz emas, ko'p emas, naq 20 yil kutdi. Talabalik davrimizdagi o'zini tarovatini ko'rsatgan Toshkent o'zini qiyinchiliklarini ham ko'rsatdi. Iqtisodiy masalalar, yosh oilamiz, turmush o'rtog'im ishlashlariga qaramasdan moliyaviy qiyinchiliklar yuzaga keldi. Ularga yordam berish uchun har xil korxona tashkilotlariga borib murojaat qildim. Doimiy ro'yxatim yo'qligi sababli hech qaysi korxona ishga qabul qilmadi. Nailoj oilaga yordam berish maqsadida oshxonaga ishga kirishga majbur bo'ldim. Qo'limda oliy ta'lim muassasasining diplomi bo'la turib, taqdir taqozosi bilan idish yuvuvchi bo'lib ham ishlashga majbur bo'ldik. Toshkent propiskasini anglatuvchi pasportdagi dumaloqqina muhr. Vaqt kelsa, shu savil muhr ko'p narsani hal qilishi mumkinligini qahramonimiz o'z hayotiy kechinmalari orqali kuyunib so'zlaydi. Yillar davomida jamg'argan mablag'larimiz hisobiga uy olishga muvaffaq bo'ldik. Notarial idoralariga murojaat qilganimizda Toshkent shahrida doimiy ro'yxatimiz yo'qligi uchun o'z nomimizga rasmiylashtira olmasligimizni aytishdi. Yana bu bizga nisbatan kamsitishdek bo'ldi. Qarangki, konstitutsiyamiz, ya'ni bosh qonunimizning 36-moddasida har bir shaxs mulkdor bo'lishga haqli ekani bitib qo'yilgan. Yozilgan u, amalda esa poytaxt propiskasi bo'lmasa, o'z pulingga, nomingga xatlanadigan uy joy sotib ola olmasang. Na iloj, ko'zga to'tiyo qilinmiş uy degani biror yaqin insonimiz nomiga rasmiylashtirilardi. Sonda boru, suruvda yo'qsan degandek gapda bu. Shu bilan muammo hal bo'lib qolsa qani edi. Ayni holat turli nizolarga olib kelmay qo'ymasdi. Shunaqa holatlar bo'lgan, aynan propiskasi bo'lgan odam o'zining nomiga olgandan keyin, masalan shun deylik, vafot etib ketib qolgan holatlar bo'lgan. Una holatda mana farzandlari yo'q, bu mani otammi yoki onammi joyi edi, uyimni bo'shatib qo'y degan vajlar bilan haqiqiy mulkki egasiga e'tirozlarimdan murojaat qilgan paytlari bo'lgan hamda bu o'z-o'zidan nizoli masalalarni keltirib chiqargan. Yillar o'tsa-da Toshkent darvozasiga kalit topishning iloji yo'q edi. Qaysi idoraning eshigini taqillatmang, go'yo kelishib olishgandek propiskangiz bormi degan savolga duch keldilar. Necha boshlar toshga urilardi. Ne-ne noyob kadr deganning hafsalasini pir qilib, sho'rini quritmadi bu tartib. Fuqarolarning ham, boringana taraqqiyot deganining ham oyoqdagi naq kishaning o'zi. Ammo urbanizatsiya jarayonlari jadallashgan bir paytda asosiy ishchi kuchi yashaydigan va ish o'rinlari yaratilayotgan hududlarimiz o'rtasida juda katta tafovut mavjud bo'lib, buning yechimi faqatgina ichki migratsiyani erkinlashtirish edi. Va bu haqiqat anglab yetildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 24 yanvardagi Oliy Majlisga murojaatnomasida yurtboshimiz fuqarolar uchun O'zbekiston Respublikasining xohlagan joyida propiskadan o'tib, xohlagan joyida ishlashning qonuniy asosini yaratish masalasini ortga surib bo'lmasligini ta'kidlagan edi. Shundan so'ng ayni yo'nalishda ko'pgina davlatlar tajribasi o'rganildi. Belarus, Gruziya, Janubiy Koreya, Indoneziya, Latviya, Malayziya, Meksika, Ozarbayjon, Rossiya, Fransiya, Yaponiya davlatlarining propiska tizimi tadqiq qilinganda, bu davlatlarda shaxs haqidagi ma'lumotlarning idoralararo elektron shaklda integratsiyalashuvi yo'lga qo'yilganligi. Yuqoridagi kabi jarayonlar boshni qotirar darajada dolzarb hisoblanmasligi ma'lum bo'ldi. Ular aholining migratsiya jarayonlarini elektron axborot almashinuvi orqali nazorat qilib borishardi. Bizda ham ushbu jarayonni integratsiyalashuv va boshqa omillarni hisobga olgan holda boshlash, aholiga qulaylik yaratish, aynan ularning manfaatlaridan kelib chiqqan holda tatbiq etish kerakligi belgilab olindi. Natijada sohaga doir O'zbekiston Respublikasi qonuni va bitta prezident farmoni qabul qilindi.
Xo'sh, bu normativ huquqiy hujjatlarga asoslanadigan bo'lsak, propiska borasida qanday asosiy o'zgarishlar yuz berdi? Fuqarolarga yashash joyi bo'yicha doimiy ro'yxatni rasmiylashtirishda pasport, uy daftari yoki xonadon kartochkasiga ro'yxatga olish stampini bosish amaliyotidan voz kechildi. Ro'yxatda turish uchun migratsiya xizmatlari davlat xizmatlari markazlariga murojaat qilishlari yoki O'zbekiston Respublikasi yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ro'yxatdan o'tish tartibi joriy qilindi. Amaliyotga kiritilgan yangiliklardan yana biri doimiy yashash joyi va vaqtincha turgan joy bo'yicha ro'yxatga olish tartibini soddalashtirish maqsadida uy-joy mulkdorlari tomonidan o'ziga tegishli uy-joyga ularning ishtirokisiz ro'yxatga olish tartibi joriy qilindi. Shuningdek, uy-joy hujjatlarining asl nusxalarini talab qilish shartlari chiqarib tashlandi. Tug'ilganlik, nikoh qayd etilganligi va o'lim to'g'risidagi guvohnomalarning ma'lumotnomalarini, fuqarolik holati dalolatnomalarini yozishning yagona elektron arxivi axborot tizimi orqali olish tartibi joriy etildi. Toshkent shahri va Toshkent viloyatida uzluksiz 5 yil davomida ishlagan fuqarolar doimiy yashash joyi bo'yicha ro'yxatdan o'tishga ruxsat berildi. Faqatgina davlat tashkilotlari emas, ishga qabul qilishda propiska so'rash talabi hamda propiskasiz ishga qabul qilinganlik uchun ish beruvchining javobgarligi bekor qilindi. Qolaversa, davlat organlari va tashkilotlari tomonidan o'z xodimlarini doimiy propiskaga faqat lavozimda bo'lgan davrida qo'yishi mumkinligiga oid cheklov bekor qilindi. Shunga ko'ra davlat organlari va tashkilotlari taqdimnomasi asosida doimiy propiskaga qo'yilgan xodimlar ishdan bo'shab ketganida ham propiskasi saqlab qolinadi. Shu bilan birga ro'yxatning 5-bandi asosida doimiy yashash joyi bo'yicha ro'yxatga qo'yish uchun er-xotin nikohdan keyin 1 yil birga yashash kerakligi va 1 yil ichida nikoh bekor qilingan taqdirda doimiy ro'yxati bekor bo'lishi to'g'risidagi qoidalar ham olib tashlandi. Bundan buyon fuqarolar o'zaro qonuniy nikohdan o'tgan kundan boshlab o'zlarining doimiy ro'yxatda turuvchi manzil bo'yicha turmush o'rtoqlarini propiskadan o'tkazish huquqiga egalar. Qonuniy nikohdan so'ng 1 yil kutishga ham zarurat yo'q. Hatto nikoh bekor qilinganda ham propiska saqlanib qoladi. Bilamizki, soha isloq qilinayotgan dastlabki kezlarda yangi qurilayotgan uylardan sotib olinsagina doimiy ro'yxatdan o'tish tartibi joriy qilingan. Ammo u uylarni sotib olish uchun hammaning ham hamyoni ko'tarmasligi ayon bo'lib qoldi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni bilan 2020 yil 1 apreldan boshlab Toshkent shahri va Toshkent viloyatida doimiy ro'yxatga ega bo'lmagan fuqarolarga ushbu hududlarda o'zlari xohlagan, ya'ni faqat yangi qurilayotgan uylar emas, balki ikkilamchi bozordan ham istagan uy-joylarini xarid qilib, shu uy-joyga hech qanday to'siqlarsiz ro'yxatdan o'tishi, boz ustiga u uyga yaqin qarindoshlarini ham doimiy ro'yxatga qo'yish imkoniyati paydo bo'ldi. Tizim soddalashtirildi. Bu yangilik, aytish mumkin bo'lsa, umrimiz davomida kutgan yangiligimiz bo'lib chiqdi. Ya'ni viloyatdan kelgan bizga o'xshagan fuqarolar Toshkent shahridan uy-joy sotib olib, sotib olingan o'z uy-joylariga doimiy ro'yxatga kirish imkoniyati berildi. Bu bizga o'xshagan viloyatdan kelgan fuqarolarga juda katta yangilik edi. Bu yangilikni oila a'zolarimiz bilan, hattoki ko'zlarimizda yosh bilan qabul qilib oldik. Shuningdek, endilikda voyaga yetmagan bolalarni doimiy ro'yxatga qo'yish, ularga fuqarolik holatlari dalolatnomalarini yozish organlari tomonidan tug'ilganlik haqida guvohnoma berish jarayonida ota yoki onasining doimiy ro'yxati manzili bo'yicha avtomatik tarzda ro'yxatga kiritib qo'yiladi. Xulosa qilib aytganda, O'zbekistonda so'nggi yillarda amalga oshirilgan islohotlarni birma-bir sanaydigan bo'lsa, birgina mana shu propiska tizimining soddalashtirilgani misolining o'ziyoq bu islohotlarning qanchalik xalqchil, insonparvar va eng muhimi oddiy odamlar og'irini yengil qilishga qaratilganiga dalil bo'la oladi. Fuqarolar uchun ham, mamlakat iqtisodiy rivojlanishini oladigan bo'lsak, uning uchun ham. O'ylab qolasanki, Istiqlolning 30 yilligi ruhini belgilab berayotgan yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik shiorining mohiyatini anglashda birgina bugun hikoya qilingan sohadagi islohotlarning o'zi yaqqol misol bo'la olmayaptimi? Shukrkim, shunday.